Uchtadan, kamida uchtadan borda har bitta mahallani ichida. Ziyod qilganimiz bilib ko'rinmayapti, nimadir bo'lyapti-ku. O'shani Ishga tushmaganda. Ishga tushmaganimiz. Yo'q. U to'rtta, beshta ko'ringani. Mana, bitta mikroloyihani amalga oshirish uchun nimalar talab qilinadi, bilasizmi? Masalan, ikkita o'zini o'zi band qilish, to'g'rimi? To'lovi, uni to'lovi, pasporti, to'g'rimi? Yo'q, u o'sha ключ bo'lmasa bo'lmaydi. U обязательно, u talab qilinadigan narsa. O'sha narsa, guvohni o'zini o'zi band qilishdan ikkita, to'lovi, pasporti, keyin rasmi har xil. Masalan, kimdir мойка ga deb chiqargan bo'lsa, paxtani biriktirib qo'ygan yo мойка ga ishlab, shirinlikka deb turib chorvoni biriktirib qo'ygan, sifatsiz bo'lganlarni o'tkazmagan. Hokim yordamchisi ko'r ko'rona qilgan bo'lishi mumkin, yo ay, o'tib ketadi deb qilgan bo'lishi mumkin, yo e'tiborsizlik, yo bilib qilgandir, uni biza bilmaymiz.